Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Namanganlik muxlislarni tabriklasak ham bo'ladi. Navbahor futbolchi Osiyo Chempionlar Ligasi 1/8 finali ramziy terma jamoasiga kiritildi. Osiyo Chempionlar Ligasi nimchorak final dastlabki o'yinlar yakunlari bo'yicha ramziy terma jamoasi e'lon qilindi. Ramziy terma jamoada Navbahor futbolchisi Filip Ivanovich o'rin oldi. Ivanovich namanganliklar himoya tizig'ida faol harakat qildi va raqib hujumchilarini qaytarishda ishonchli o'ynadi. Eslatib o'tamiz, Namanganda o'tgan Al-Ittihod qarshi dastlabki o'yin 0-0 hisob bilan yakunlangandi. Javob o'yini 22 fevral kuni Saudiyada bo'lib o'tadi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham javob o'yinida namanganliklarga omad tilagan holatda keyingi videoroliklarimizga o'tamiz. Ana xolos, Neftchi ham o'z muxlislarini xursand qilishda davom etmoqda. Neftchi klubi nigeriyalik futbolchi bilan shartnoma tuzdi. Yangi mavsumga jiddiy hozirlik ko'rayotgan va tarkibini kuchaytirish borasida keng ko'lamli ishlarni amalga oshirayotgan Farg'ona jamoasi bugun nigeriyalik hujumchi Efeung Nsungusi bilan shartnoma imzoladi. O'tgan mavsumda futbolchi Qozog'iston Premier Ligasi vakili Atirau tarkibida faol o'yin namoyish etib, 25 ta uchrashuvda 7 ta gol kiritishga muvaffaq bo'lgan edi. Efeung O'zbekistonda qay darajada gol uradi va O'zbekistonning Neftchi klubiga qay darajada foydali ekanligini bu yilgi mavsumda ko'ramiz. Ushbu transfer bilan Neftchi muxlislarini tabriklagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Shu bilan keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.